Ko'pchilik akalarimizso'ragan виброрейка larimizdan assortiment ko'rinishda do'konimizga olib kelib qo'ydik. Bugungi video обзор larimizda shularni sizlarga qisqacha video обзор larini qilib, narx navolarini aytib o'tib ketamiz. Kanalimizga подписка bosib, layk tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilariga aytilayotgan narxlardan chegirmalari mavjud bo'ladi. Виброрейка larimiz akkumulyatorli variantlarda bo'ladi. Ikki xil akkumulyatorlar bilan jihozlangan, ichidan chiqadigan narsalarini ham alohida videolarini qilib, ishlash jarayonlarini ham video oxirida sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. O'zini рейка larini uzunligiga keladigan bo'lsak, 1,5 metrli рейка lar bilan jihozlangan, dastalari 1,35 santimetrdan bo'ladi. Hamda o'zini регулировка lari mavjud bo'ladi. Bemalol xohlagan оборот laringga qo'yib foydalansalaring bo'laveradi. O'zini motorlari ham katta motorlardan qilib ishlangan. Shu ko'rib turgan motorlaring vibratsiya berib, рейка ni harakatga keltiradi. O'zini ichidan chiqadigan akkumulyatorlari ikki xil variantda, 2 soatga yetadigan variantda hamda 5 soatga yetib beradigan variantda olib kelib qo'yganmiz. 2 soatga yetadigan akkumulyator bilan xarid qiladigan bo'lsalaring, виброрейка mizni 1 200 000 so'mga qilib beramiz. Hamda 5 soatga yetib beradigan akkumulyatorlar bilan xarid qiladigan bo'lsalaring, 1 300 000 so'mga доставка lari bilan qilib beramiz. Akkumulyatorlarga qo'shib o'zini зарядник lari ko'rishlaring mumkin. Bemalol зарядка lab foydalansalaring bo'ladi. 20 minut, yarim soatda bemalol akkumulyatorlaringni зарядка larini to'ldirib foydalansalaring bo'laveradi. Ko'rib turganlaringdek, виброрейка larimiz juda ham chiroyli hollarda доставка lari bilan qilib beriladi. Tashqarida ko'rsatib o'tamiz, 4 metrlik variantlaridan ham olib kelib qo'yganmiz. 4 metrlik variantlari benzinli variantda bo'ladi. Katta qilib ishlangan, рейка lari ham alyumin рейка lardan qilib ishlangan bo'ladi. Benzinli, bemalol benzinlarini quyib foydalanaverasizlar. Soatiga yarim litr 800 grammgacha нагрузка ga tushadigan bo'lsa, расход qilishi mumkin. O'zini gaz регулировка lari bemalol tortib, o'tatib foydalanaverasizlar. O'zini garantiyalarigacha yopishtirilgan bo'ladi. Kimga shunaqa виброрейка lar kerak bo'ladigan bo'lsa, kanalimizga подписка bosib, layk tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. Apparatlarimizni ishlash jarayonlarini bemalol ko'rishlaring mumkin. Ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar.